Assalomu alaykum do'stlar. Mana shaftoli so'raganlar uchun mana shaftolimiz dehqoni. Shaftoli narxini uka ayt. 10 so'm, 8 so'm, 7 so'm, 9 so'm. 10 so'm, 7 so'm, 7 so'm, 8 so'm, 10 so'm, 10 so'mni saylab olasizlar mana shaftoli rug'ani go. O. Qani bitta yeb ko'rsating qani. Qandingiz. Suvini oqiring, suvini. Uhu, milqimgina ekan, честно говорят. Manga qarab, честно говоря, shaftoli bomba. Bomba. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ha, bu nima ekan? Shaftolimi bu nimadi? Almami? Kommentga yozib yuboringlar. Bu shaftoli dehqonchilik. Shaftoli kelinglar. Pishgan terib olaverasizlar. Bu ilki shaftolining osillari. Mana. Mana shaftoli jonlar. Shaftolini yeysizlar, maza qilasizlar. Bu ilki osil mana shu. Mana. Marhamat shaftoliga.